Ukajon, mana qara, ozgina yirtilgan. Shuni aylantirib, tikib, kiliylab ber, suv o'tmasin, xo'p? Ay, yangisidan apiring. Qaydan olib beraman yangisini? Oyog'ing tishi bormi? Har ikki kunda birdan yirtasanlar, ya? Otang o'zi bozorlikka kam pul bergan. Siz bozorlik qilib chiqqancha tikib bering, xo'p? Ukajon, rahmat sizga. Keyin yaqin jaylangiz bormi? Ay, senga kim qarayman deb o'ylab o'tiribdi, keyaver. Key ustidan. Aya, ichimdan kiymovdim, qurimagandi. Aya, bu karta kattaroq ekan. Hech narsa qilmaydi. 3-4 yil kiyasan, yengini shimar, shimingga tig'in oyi tagini. Bab binoydi. Ay, dugana, mana shularingizni bunaqa razmerdagisi bormi? Bor. Ay, qanchadan? 150. 30 ming beray. E? Nima indiysan? Beling og'rib pul topmayapsan-da. Jim o'tir. Bas. Sizniki emas, meniki emas. 34 ming. Aya. Aya. Mana yur, manaqa yur. Hamma narsani oldimmi? Ey, otangga shalvor olmabmanki, sen o'tirib tur shu yerda. Hozir kelaman, o'tir. Aya, bu yerda o'tirib zerikib ketaman. Yo'q, zerikmang. Zeriksang mana Sardor semichkalari bor. Premium semichka, tuzlangan tuzsiz. Tuzligini qancha chaqsang ham labing yorilib ketmaydi. Chunki tuzi dengizdan olib kelingan, tushundingmi? Menga ham qolsin lekin. Nega yoqqa o'tirasan? Mana yoqqa o'tir. Senga kim pul to'laydi? Tizimga kim? Mana bu yoqqa kim? Aya, haligi oyoq kiyimni olmadik-ku, maktabga nima kiyaman ertaga? Meni kiyasan. Yeding kuni bo'yi bozorda. Yeyaman, ichaman, siyaman, chichaman deb.